man ham ko'rib hayron bo'ldim. Вообще необычный gap so'zlari mana shu maza прикольный. ishlaganmiz. Munisa opam endi juda ham talantli. Endi ular har tomonlama aktyorlik ham, qo'shiqchilik ham har tomonlama talantli. Soliq to'layapsizmi? Soliq ha, to'laydi. Nech pul to'laysiz soliq? Eng udarniy savol. Soliq to'layapsizmi? Mana yaqinda biz borib keldik, o'sha soliq chaqirdi, borib o'sha yerda tushunmagan narsalarni tushunib, bilib keldik. Keyin sizga aytaman nima qilishingizni, boya aytdim-ku sizga keyin reklamani aytaman deb. Ha, to'g'ri. O'sha qanday yo'l tutamiz, qanaqa pul o'tkazasiz menga, hammasini men Siz qanaqa menga berasiz 2000 dollarimni? Havasini tushuntiramiz. Rahmat sizga kattakon sovg'alar uchun. Sovg'a uchun sizga ham katta Yoqdimi? rahmat. Zo'r, yo'q. Bagema 002 sizga jo'natib yubordilar. Reklamasi pulli buni, to'g'rimi? Istoriya ham qo'yib bermanglar. Rahmat, e'tibor uchun katta rahmat. Sovg'adan juda ham xursand bo'ldim. Endi hozir keliningizga olib boramiz Farizaga. U vaqti xursand. Qo'yib beradi o'zi. Rosa qo'yib beradi kerak. Yo'q, menga 1,5 ming dollar berasiz Bobur aka, sizga kerak. Shapkangiz chiroyli ekan.